Barchaga assalomu alaykum. Navbatdagi gigant qafasimiz kaptarlar uchun zakazga tayyorladik. Sizlar bilan обзор ni ko'ramiz. Sizlardan esa bir donadan layk kutib qolamiz. Qafasimiz uzunligi 3 metr. Hop, ikkita форточка lari mana ikkala yoniga joylashtirganmiz. Uzunligi 3 metr, eniga 185, balandligi esa 260 santimetrni o'z ichiga oladi. Eshiklari arka shaklida, mana oldida qo'lbola нержавейка lardan foydalanganmiz. Mana o'rtasiga qora нержавейка larni yopganmiz, tepalarida esa mana gold нержавейка larni qo'yganmiz. Yana ham chiroyli qilib turadi qafasimizni. Setkalar esa mayda ko'z qalin setkalardan tortganmiz. Oyoqlarida rolik g'ildiraklari mavjud. Bemalol bir kishi ham mana u yoqqa bu yoqqa jildirib harakatlantirsa bo'ladi qafasimizni. Ichlarida esa jami 50 dan ziyod гнездо lari hamda mana bu yerda parlash xonalari mavjud. Buni tepalari ham mana uya hisobida bemalol kaptarlar qo'nish uchun mana qo'noqlari yetarli darajada. Taglari baquvvat bo'lgan, odamni ko'taradi. Ranglariga keladigan bo'lsak, мокрый rang va eshiklarini ochroq qilib uyg'unlashtirganmiz qafasimizni. Yollari esa MDF laminatlar bilan o'raganmiz. Juda ham yonib turibdi qafasimiz. Bu qafasimizni zakazga tayyorlab berdik. Narxini esa 600 dollarga qilib berdik. Egalari xudo xohlasa olib ketib olishadi. Kimga shunday xizmatlarimiz kerak bo'lsa, qiziq bo'lsa, pastda nomerlarimizni qoldiramiz. Bizni kuzatib boring deb qolamiz. Rahmat hammaga, salomat bo'linglar.